Bugun birgalikda siz bilan milliy sertifikatni birinchi savol bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, birinchi savolda imloviy jihatdan to'g'ri yozilgan so'zlar. O'zi odatda milliy sertifikatda birinchi, ikkinchi savollar har doim imlo bilan bog'liq bo'ladi. Aynan birinchisi so'zlarning imlosiga bag'ishlangan bo'ladi. Ya'ni so'zlarning imlosi bilan bog'liq savollar so'raladi. Xo'p, demak, so'zlar beriladi. Odatda to'g'ri yozilgan so'zlar so'raladi va ulardan faqat misol 3 ta so'z beriladigan bo'lsa, bittasi xato bo'ladi. A javobimizda xurofot, muxtasar milliard. Milliard so'zida y tovushi bo'lmaydi, shu jihatdan noto'g'ri. Bu javobimizda taqiqlamoq so'ziga tutuq belgisi qo'yilmaydi. Shunaqa qilib yodlasangiz bo'ladi. Ya'ni taqiqlamoq so'ziga tutuq belgisini qo'yish taqiqlanadi deb. S javobimizda pomidor emas, pomidor, ya'ni o bo'ladi. O bo'ladi. To'g'ri javobimiz D variant. Demak, barcha so'zlarda to'g'ri bo'lgan javobimiz D variant hisoblanadi. Muvozanat, sahih, mezon. Demak, birinchi savolni to'g'ri yetishingiz uchun so'zlarning imlosiga e'tiborli bo'lishingiz kerak.